Kechiringlar, qaralmadim tuqqanlar. Avtori Muhammadjon Rashidin. Deklamatsiyada Mavlud Ibrohim. Sig'inganda borolmadim tuqqanlar. Ko'nglinglarni ololmadim tuqqanlar. Aytinglarchu, men nemishqi sizlardek kuyimchan bo'p yaralmadim tuqqanlar. Yurib ketdim oy kunlarning kaynida. Emas iken kunlar inson maylida. Yomonlik yo'q, ammo peqir maylida. Kechiringlar, qaralmadim tuqqanlar. Telmirdinglar hech oyamdi yo'limga. Sig'inmoqmi o'xshaydigan zulmga. Tillab bering mayli qo'shni qo'limga. Tuqqan turib uyalmadim tuqqanlar. Borolmadim o'g'linglarning to'yiga. Kirib ketgach tirikchilik ko'yiga. Yetib qopti qizinglarmi bo'yiga. Birer yog'liq salolmadim tuqqanlar. Bahanisi to'li bo'lg'ash yiroqning, to'silarkan yo'li nazar chiroqning, astin chiqdi holi og'riq siloqning, holinglarni so'ralmadim tuqqanlar. 5 barmoqdek biri egiz biri pas. Sizlarning mu hol kuninglar tang emas. Biri yaxshi, birlarining kuni tas. Taskan hamdam bo'lolmadim tuqqanlar. 50 yoshga allaqachon xo'sh etdim. 50 yilda talaylarni ranjitdim. Ranjimidim, ammo jimi ranjishdim. Yeninglarda qo'nolmadim tuqqanlar. Oyulgandek muzmun nepiz yeridan, ko'ngillarmu biri nozuk biridan, saqlanmoq tas nizolarning kiridan, men shulardan tanolmadim tuqqanlar.